gm avtomobillarini sotib olgan xaridorlar mashinalardagi besprovodnoy zaryadga iphone 15 uchun ishlamayotgani haqida shikoyat qilishmoqda bu o'zimizning gentra yoki spark emas balki balkida chevrolet bolt sierra va silverado avtomobillari ha aytganch foydali foydalida bugun apple yangiliklari rossiyada yangi va juda ham kuchli m 3 protsessorlariga ega bo'lgan apple macbook pro sotuvga chiqdi iphone 16 da bo'lishi kutilayotgan barmoq izi skaneri shunchaki mishmish bo'lib chiqmoqda apple vision pro garniturasi ikki to'rtinchi yilning mart oylariga chiqishi rejalashtirilmoqda ushbu qurilma dastlab faqatgina amerika bozori uchun bor yo'g'i 400 ming dona ishlab chiqariladi xuddi iphone 15 pro va iphone 15 pro max telefonlardagi iphone 16 pro va iphone 16 pro max telefonlarda ham 5 x optik zumi bo'lishi kutilmoqda apple kompaniyasi app storedan boshqa istochniklardan ham ilovalar yuklab olish imkoniyatini ruxsat berishni ko'rib chiqmoqda xuddi android telefonlaridek Speedtest sayti statistikasiga ko'ra iphone 15 telefonlari iphone 14 telefonlariga qaraganda 5G da 54% ga tezroq ishlayotgan ekan kelasi yili taqdim qilinishi kutilayotgan iphone 16 telefonlarining sovutish tizimi grafen materialdan tashkil qilinishi kutilmoqda bu narsa iPhone telefonlardagi sov tizimini yanada yaxshiroq qilib beradi bizda hozircha shular xeyterlar baxtli bo'linglar